Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga saylovlar joriy yilning 9-iyul kuni bo'lib o'tadi. Ayni kunlarda mamlakatimizdagi siyosiy partiyalarning mazkur muhim jarayon oldidan navbatdan tashqari plenumlar o'tkazilyapti. Joriy yilning 9-iyul kuni bo'lib o'tadigan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi oldidan Xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashining 6-chi plenumi bo'lib o'tdi. Plenum kun tartibiga partiyaning O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida munosib ishtirokini ta'minlash, 12-chi qurultoyni chaqirish va uning kun tartibi, partiya qurultoyiga vakillik me'yori, ularni saylash tartibi hamda partiyadan nomzod ko'rsatish to'g'risidagi masalalar ko'rib chiqildi. Plenumda so'z olganlar ushbu siyosiy jarayonni uyushqoqlik bilan tashkil etish, unda partiyaning roli muhimligiga alohida to'xtalib o'tishdi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Xalq demokratik partiyasining saylovda faol ishtirok etishini ta'minlash maqsadida ishlab chiqilgan 7 ta yo'nalish, 37 ta banddan iborat asosiy tadbirlarning kalendar rejasida berilgan vazifalar ijrosini o'z vaqtida, hamjihatlik va ishchanlik ruhida ta'minlash, partiyaning quyi bo'g'inlari faoliyatini kengaytirish maqsadga muvofiq ekani ta'kidlandi. Bir necha kun oldin biz o'sha O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashining plenumida ishtirok etdik. Ushbu plenumda ham mana shu O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod va uni saylovda ishtiroki haqida, demak, ma'ruzalarni eshitdik va partiyani mana shu oldimizda turgan muhim siyosiy tadbirda ishtirokini ta'minlash, o'sha saylovda ishtirok etish barobarida partiya tashkilotlari, quyi bo'g'inlari, boshlang'ich tashkilotlari shu bilan birga partiyadan saylangan deputatlarni ushbu saylovda demak munosib ishtirok etishini tashkil etish masalalari muhokama etildi. Shu bilan birga saylovga qadar o'sha partiya tomonidan munosib deb topilgan nomzodga uni qo'llab-quvvatlash uchun saylovchilardan imzo to'plash masalasi ham muhokama etilyapti. Shu saylov oldi jarayonlarida partiyani ishtirokini demak targ'ibot qilish bilan birga referendum yakunlariga ko'ra yangi O'zbekistonning yangi tahrirdagi konstitutsiyasini tushuntirish, targ'ib qilish, uning mazmun mohiyatini ularga chuqur yetkazish masalasi ham bugun mana shu plenum kun tartibiga qo'yilgan. Qayd etildiki, ijobiy natijalar berayotgan deputat mahallada mehr ulashing, ayollarga ko'mak, partiya sizga ko'makchi, yoshlar kelajagimiz kabi amaliy loyihalarning ko'lami va qamrovini yanada oshirish choralarini ko'rish hamda xalq deputatlari mahalliy kengashlaridagi partiya guruhi va tuman partiya kengashlari bilan birgalikda huquqshunoslar, olimlar va keng jamoatchilikni, shu jumladan mahalla guzarlari, aholi gavjum joylarida yangi tahrirdagi konstitutsiyaning mazmun mohiyati hamda ahamiyatini tushuntirish ishlarini olib borish kabi masalalar ko'rib chiqildi. Tadbir yakunida O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengashi 6-chi plenumining tegishli qarorlari qabul qilindi.